Bugun siz dunyodagi eng baxtli bolasiz. Onangizni oldiga boring, aziz farzand. Yuzlariga termilib oling. Bag'ringizga to'yib bosib oling. Hidlab oling. Oppoq sochlarini silab oling. Ertaga topolmay qolasiz bu hidlarni. Topolmay qolasiz bu chehrani. Sahobalar onalariga qilgan mehrdan 100dan birini ham qila olmayotganligimizdan butun umr afsuslanib o'tamiz. Abu Zar al-G'ifforiy radhiyallohu anhuning onasi bir kuni Rasulimiz alayhissalomning oldilariga kelib mana shunday buyuk sahobadan shikoyat qildilar. Aytdilarki, ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, mening o'g'lim sizni sahobangiz Abu Zar men bilan bir tovoqda ovqat yemaydi dedilar. Qarang, onasi bilan bir tovoqda ovqat yemaganligi uchun ona xafa bo'lib keldilar. Bundan hayratlangan sarvara koinot Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Abu Zarni chaqirib, "Ey Abu Zar, onang keldi. Shikoyat qildilar. Nega bir tovoqda ovqat yemaysan?" dedi. Shunda Abu Zar aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, astag'firulloh, men onamni hech ham xafa qilishlik niyatida emasman. Bilasizmi? Onamga taom pishirib tovoqqa qo'yganimdan keyin o'sha joyda birga ovqat yemoqchi bo'laman-u, lekin onam yemoqchi bo'lgan, xohlab turgan luqmani og'zimga solib qo'yishlikdan qo'rqaman. Shuning uchun yeyolmayman. Oldilarida o'tiraman, ovqat yeyishiga termilib qarab turaman" dedilar. Qarang azizlar, siz onangiz nima yeyapti deb o'ylab qo'ydingizmi? Choyxonada do'stlaringiz bilan paloxon to'rani yeyotgan mahallingizda, ko'chalarda ulfatchilik qilayotganingizda, mehribon onangizni ham shu taomlarni yegisi kelganini hayolingizga keltirdingizmi? Azizim, onangiz ham siz yoshligingizda nimani yaxshi ko'rgan bo'lsangiz, qanday pishirib bergan bo'lsalar, mana shuni qilib oling, toki ertaga topolmay qolasiz. Har birimiz onani hurmat qilishga buyurilganmiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhuning onasi bir kuni chaqirib qoldilar. "Ya Abu Hurayra, ya Abu Hurayra" deb chaqirvoruvdi. Abu Hurayra ichkarida turib, "Labbayka ya ummi, labbayka, nima deysiz onajon? Labbay onajon" deb baqirib yubordida, bir necha kun yig'lab yurdi, "Onamga ovozimni ko'tarib qo'ydim" deb. Qur'oni Karimda Alloh taolo ota-ona haqida gapirib, "Estaizu billah va la taqul lahum uf" dedi. Ota-onangizga uf demang dedi. Ovozni ko'tarish yoqda tursin azizlar. Lekin biz shunday qilyapmizmi? Afsuslar bo'lsin. Onamizga bemalol baqir-chaqir qilayotganlar, ko'nglini og'ritayotganlar, bir o'zimizni o'nglab olaylik. Muborak yuzlariga termilib, to'yib olaylik. Duolarini olaylik. Ana o'shanda siz bilan bizga va'da qilingan jannat o'sha oyoqlari ostida. Agarki onaga beriladigan, onani rozi qilishlikdan topiladigan mukofotlarda hammasini bilganimizda edi, qasam ichib aytamizki azizlar, onangizni oyog'i ostidan yuzingizni olmagan bo'lardingiz. Lekin g'aflatdamiz. Onangizni hurmat qiling azizlar. Duosini oling. To'yib quchoqlang, bag'ringizga bosing. Ilohim onalaringizni umrlarini Alloh uzoq qilsin. Bugun siz dunyodagi eng baxtli bolasiz. Onangizni oldiga boring, aziz farzand. Yuzlariga termilib oling. Bag'ringizga to'yib bosib oling. Hidlab oling. Oppoq sochlarini silab oling. Ertaga topolmay qolasiz bu hidlarni. Topolmay qolasiz bu chehrani. Sahobalar onalariga qilgan mehrdan 100dan birini ham qila olmayotganligimizdan butun umr afsuslanib o'tamiz. Abu Zar al-G'ifforiy radhiyallohu anhuning onasi bir kuni Rasulimiz alayhissalomning oldilariga kelib mana shunday buyuk sahobadan shikoyat qildilar. Aytdilarki, ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, mening o'g'lim sizni sahobangiz Abu Zar men bilan bir tovoqda ovqat yemaydi dedilar. Qarang, onasi bilan bir tovoqda ovqat yemaganligi uchun ona xafa bo'lib keldilar. Bundan hayratlangan sarvara koinot Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Abu Zarni chaqirib, "Ey Abu Zar, onang keldi. Shikoyat qildilar. Nega bir tovoqda ovqat yemaysan?" dedi. Shunda Abu Zar aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, astag'firulloh, men onamni hech ham xafa qilishlik niyatida emasman.
Bilasizmi, onamga taom pishirib tovoqqa qo'yganimdan keyin o'sha joyda birga ovqat yemoqchi bo'laman-u, lekin onam yemoqchi bo'lgan, xohlab turgan luqmani og'zimga solib qo'yishlikdan qo'rqaman. Shuning uchun yeya olmayman. Oldilarida o'tiraman, ovqat yeyishiga termilib qarab turaman dedilar. Qarang azizlar, siz onangiz nima yeyapti deb o'ylab qo'ydingizmi? Choyxonada do'stlaringiz bilan palovxon to'rani yeyotgan mahallingizda, ko'chalarda ulfatchilik qilayotganingizda, mehribon onangizni ham shu taomlarni yegisi kelganini xayolingizga keltirdingizmi? Azizim, onangiz ham siz yoshligingizda nimani yaxshi ko'rgan bo'lsangiz, qanday pishirib bergan bo'lsalar, mana shuni qilib oling, toki ertaga topolmay qolasiz. Har birimiz onani hurmat qilishga buyurilganmiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning onasi bir kuni chaqirib qoldilar. "Ya Abu Hurayra, ya Abu Hurayra" deb chaqirvoruvdi. Abu Hurayra ichkarida turib, "Labbayka ya ummi, labbayka, nima deysiz onajon? Labbay onajon" deb baqirib yubordi-da, bir necha kun yig'lab yurdi, onamga ovozimni ko'tarib qo'ydim deb. Qur'oni Karimda Alloh taolo ota-ona haqida gapirib, "Astag'izu billah va la taqul lahuma uf" dedi. Ota-onangizga uf demang dedi. Ovozni ko'tarish yoqda tursin azizlar. Lekin biz shunday qilyapmizmi? Afsuslar bo'lsin. Onamizga bemalol baqir-chaqir qilayotganlar, ko'nglini og'ritayotganlar, bir o'zimizni o'nglab olaylik. Muborak yuzlariga termilib, to'yib olaylik. Duolarini olaylik. Ana o'shanda siz bilan bizga va'da qilingan jannat o'sha oyoqlari ostida. Agarki onaga beriladigan, onani rozi qilishlikdan topiladigan mukofotlarda hammasini bilganimizda edi, qasam ichib aytamizki, azizlar, onangizni oyog'i ostidan yuzingizni olmagan bo'lardingiz. Lekin g'aflatdamiz. Onangizni hurmat qiling azizlar. Duosini oling. To'yib quchoqlang, bag'ringizga bosing. Ilohim onalaringizni umrlarini Alloh uzoq qilsin.